بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 85 حديث. قال الترمذي رحمه الله حدثنا بندر مسند عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وقت كان ديك. أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثل بي. Kim meni tushida ko'rsa, haqiqatda meni ko'ribdi. Chunki shayton mening timsolimga, suratimga kira olmaydi dedilar. Lekin ana shu man ro'ani deyapti Rasululloh. Ya'ni bitta odam kirib tushimizga men Rasulullohman desa, mana shu hadis keltirib, demak, haqiqatdan Rasulullohni ko'rdim degani emas. Men ro'ani deyapti Rasululloh. Haqiqatda meni ko'rgandek, ya'ni Rasulullohning sifatidek odamni ko'rsa. Bitta masalan, bir sab-sariq odam kirib tushiga men Rasulullohman desa, Rasulullohni ko'rdim demaydi, jim bo'ladi. Rasululloh sariq bo'lmagan masalan, yoki bir qop qora odam tushiga kirib men Rasulullohman desa, bu shayton Rasululloh suratiga kira olmaydi, bu Rasululloh ekan deyilmaydi. Shayton Rasululloh suratiga kira olmaydi. Qora suratiga kiraveradi, sariq suratiga kiraveradi, oq suratiga kiraveradi. Haqiqiy Rasulullohni masalan hadislarda kelgan sifatida ko'rishlik kerak inson ya'ni. 871 حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا مسدد عن عمر بن عبيد حدثهم حا وحدثنا محمد بن علي أخبرنا أبو بكر يعني بن عياش حا وحدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى عن سفيان حا وحدثنا أحمد بن إبراهيم قال أخبرنا عبيد الله بن موسى أخبرنا زائدة حا وحدثنا أحمد بن إبراهيم حدثني عبيد الله بن موسى عن فطر المعنى واحد يعني اكتشت صحابي دنك اكتشت راوي لدنك التريات معناص بالتدير كلهم عن عاصم عن زر عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو لم يبق من الدنيا إلا يوم قال زائد في حديثه لطول الله ذلك اليوم اگر دنیادن بر کن گنا قالسا البته الله اوشا کن ازون قیم بولرد کیگن راوی لر همه بر لشت اتفاق قلب حتی یبعث رجولا کیگن اوشا کن الله ازون قلب قویب بر آدم نه جنت کن بولرد بو منین نسل دن بگم آدم یعنی عزیز مناس شنا قبول ادت کی دنیا تگشگه بر کن قاسیم o'sha kunni Alloh uzun qilib qo'yar kerak bo'lsa. O'sha kunda Alloh taolo mening nasibimdan bir kishini jo'natadi deyaptilar. Bu deganligi demak, u Rasululloh nasibidan bo'lgan o'sha odam dunyo tugashligiga bir kun qolganda keladi degani emas. Agar bir kun qolguncha bo'lsa ham Alloh jo'natadi deganida ya'ni. Jo'natmasdan qiyomat qoyim bo'lmaydi ya'ni. Bu ya'ni o'sha Mahdi haqida ya'ni. Rajulan minni, mening nasibimdan bir kishini Alloh jo'natadi. Ammo min ahli bayti dedilar. Yu'atihi ismuhu ismi va ismu abihi ismu abi. İsmi ismimge muvafık buladı, atasının ismi atamının ismige muvafık buladı deyenler. Yani bunu her kıl tafsir kılın gen. Bazıları bunu yani Resulullah'ın ismige muvafık buladı deyen de aynen Muhammed ibn Abdillah deyen yani. Bazıları etkilen ki yok, eğer Muhammed ibn Abdillah bu gende o tutası ki ismuhu Muhammed ibn Abdillah de koyar. Ne demek? Yuvatihu ismuhu ismi ve ismi abi ismi abi deyenler. Yuvatihu deyenler ki muvafık buladı, muvafıklaşadı deyen. Yani muvafıklaşadı deyenler etkilen ki uşenge okşaydı. مثلا رسول الله تعالى عيسى عليه السلام نمد بشارت بيرغاندي من بعد اسمه احمد رسول الله ما وكيلدر محمد شنو اوخشاش بولاد يعني اوزن اسمي هم رسول الله اسميغا اوخشاش بولاد اتاسين اسمي هم اتاسين اسميغا اوخشاش بولاد اينن محمد عبد الله بولشيغا شرط ماس يعني هاب بو نيمه учун اوخشاش بولاد ياكي نيمه учун اسمي ачык айтылмайт бу уни хабарын беркитиш учун unga chunki dushmanlik qiladiganlar chiqadida agar ostichasiga aytib qo'yinsa palonchay palonchay uni sifati bunday unaqa unaqa deb qo'yinsa xuddiki masalan rasulullohning mahriga rohib berkitinglar dedi-yu rasulullohga rumliklar aziyat yetkazmasin degan shunga o'xshab buni ham olloh saqlashlik uchun to o'sha makkani oldida bay'at berilmaguncha hech kim tanimaydi uni hech kim bilmaydi uni o'sha aytilyaptida bu yerda o'sha mahdiy haqida mahdiy haqida hadis bor bu hadislar boshqa kishi haqida kelmagan o'zi زاد في حديث فطر يملأ الأرض قسطا وعدلا يرنى عدالت بلن وحق لارنى عدا قلش بلن قسط يعني شو حق تورنى قويش يعني طول درادة كما مولئت ظلما وجورا ظلم وجور بلن طول درادة يعني. وقال في حديث سفيان لا تذهب أو لا تنقضي الدنيا دنيا تقميد حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي أهل بيتي بلن بغن بركش عرب لارجة مالك ومالك endi arablarga kelganda molik bo'lmaydi aslida mahdi butun yer yuzida xilofat bo'ladi lekin mana bunda ishora bo'lgan butun yer yuzida xilofat o'rnataman degan odam arablarga xilofat o'rnatish kerak oldi bo'lmasa befoyda ya'ni afg'onistonda xilofat o'rnatildi mana zamonda bir zamonlar befoyda bo'ldi u
ya'ni uzoqqa bormadi, u parchalanib ketdi unaqa narsa ya'ni. Yuvati ismihi ismi. Ismi ismiga muvofiq bo'ladi deganlar. Bu meni ahli baytimdan bo'ladi deganda ixtilof qilgan ulamolar. Endi aslida rojih qavllar to'g'ri. Bu o'sha Hasanni zurriyotdan bo'ladi deyilgan. Lekin ba'zilar aytganki, bu Rasulullohning zurriyotidan bo'lishligi ham shart emas aslida degan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam innama auliyai al-muttaqun deganlar. Mening avliyolarim, mening ahli baytim taqvodorlar deganlar. Bu taqvodor bo'lsa, o'z-o'zidan Rasulullohning ahli baytidan bo'lib qolaveradi deganlar. Bu ham o'sha hadis ekan, la tadhabu dunya awlatan qadid dunya hatta yamlika al-araba rajulun min ahli bayti yuwati'u ismihi ismi. 872-nji hadis. Qala al-imam Abu Abdullah ibn Majah rahimahullah, haddathana Ishaq ibn Mansur anba'ana Ishaq ibn Sulayman anba'ana Amr ibn Abi Qais an Abi Farwah an Abi al-Ahwas an Abdullah ibn Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi salati as-subh yawm al-jum'ati alif lam mim tanzil wa al-ata 'ala al-insan. Rasululloh juma kunining bomdodida 2 rakatda ana shu 2 ta surani o'qirdilar. Juma kunining bomdodida. 1-chi rakatda Alif Lam Mim Tanzil, ya'ni sajda surasini o'qirdilar. 2-chi rakatda Halatan alayhi insani inson surasini o'qirdilar. 2 rakatda ana shu 2 ta surani o'qirdilar. Endi ana shuni o'qish sunnat bo'ladi. Aslida uzun-uzun suralar to'g'ri ya'ni, uzun bo'lganda juda uzun emas albatta, lekin ya'ni bir yarim soat o'qiladigan bir suralarda ya'ni. 873-cü hadis. Qala İmamu Tirmizi rahimahullah, haddasana Qutaybatu akhbarana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Abdurrahman al-Aswadi an al-Qamah wal-Aswad an Abdullah ibn Mas'ud qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in wa qiyamin wa qu'udin wa Abu Bakrin wa Umar. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qachon bir sajdaga tushsalar, ko'tarilsalar, qachon qiyomga tursalar, o'tirsalar takbir aytardilar. Namozda ya'ni hamma intiqollar takbir bilan bo'lardi demoqchi. Allohu akbar, Allohu akbar deb turadi, Allohu akbar deb yotadi. Abu Bakr bilan Umar ham shunaqa qilardi deyapti. Ya'ni takbirlar bilan turardi, takbirlar bilan yotardi namozda. Bunday deganligi hozirgi kunda alhamdulillah bu narsa odamlar ichida ma'ruf bo'lib ketgan, ya'ni namoz takbir bilan turiladi, takbir bilan o'tiladi. Oldin shuni inkor qilganlar bo'lganda, ya'ni buni hattoki sahobalardan ba'zilari shunchaki sukut qilib o'tirgan, sukut qilib turgan. Eshitmagan bo'lganda shu hadisni ular. Sukut bilan o'qiladigan namozlarda, ya'ni sukut qilib turgan, sukut bilan turgan. Aslida hamma namozlarda takbir bilan turiladi, takbir bilan o'tiriladi. 874-chi hadis. Qala Imom Abu Abdullah ibn Majah rahimahulloh, haddathana Amr ibn Ali ibn Sayrafi Abu Hafs haddathana ibn Abi Adi an Shu'bah an Zubayd an Ibrahim an Masruq an Abdullah an Nabiy sallallohu alayhi vasallam qala: "Ar-riba 73 baba." Riba 73 bobdir deganlar. Ya'ni 73 eshikdir deganlar. 73 xili bor riboning. Har xil turlari bor ya'ni. Bizga endi shu umumiy surati shuni 2 xil ribo. Ribo fazl va ribo nasiya bor ya'ni. Ribo fazl deganligi shu haligi narsani berib 2 barobar qilib oladi. Ya'ni masalan 1 kilo bug'doyni 2 kilo bug'doyga sotadi. 1 kilo ta'mirni 2 kilo ta'mirga sotadi. Ribo fazl deyiladi. Ribo nasiya tushunarli. 10 so'm berib 20 so'mga qaytarib oladi. Lekin qolgan turlari ham bor, aksari shunga qaytadi. Mana bu hammasi 73 eshik deganlar ya'ni. 875-ci hadis. Qala Tirmiziy rahimahulloh, haddathana Qutaybah ibn Sa'id va Abu Sa'id al-Ashash qala haddathana Abu Khalid ibn Ahmad an Amr ibn Qais an Asim an Shaqiq an Abdullah ibn Mas'ud qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabi'u bayna al-hajj va al-umra. Haj va umra o'rtasini ketma-ket qilib turinglar deganlar. Bu hadisni oldindan o'qigan edik. Fa innahuma yanfiyani al-faqra va dhunuba. Chunki ular haj umra faqirlik va gunohlarni ketkizadi, xuddiki kir temirdan ifloslikni ketkizganidek va tilla va kumushdan ifloslikni ketkizganidek, chiqindisini ketkizganidek. Va laysa lil hajjatil mabrurati savabun illa al janna. Maqbul hajga jannatdan bo'lak savob yo'q deganlar. Mabrura degani maqbul. 876-ci hadis. Qala Imam Ahmad rahimahulloh, haddathana Muawiya haddathana Zaida an Asim ibn Abi Najudi an Zirr an Abdullah qala lahiqa bin Nabiy sallallohu alayhi vasallam abdun aswadu famat. Bir qora qul payg'ambarimizga yo'liqtida, keyin o'ldi. Ya'ni payg'ambarimiz oldiga kelib yashab, o'sha yerda musulmonman deb keyin o'lib qoldi. Keyin payg'ambarimizga bildirildi shu gap. Faqol Rasululloh unzuru hal taraka shay'a. Qaranglarchi, biror narsa qoldiribdimi, yo'qmi dedilar. Ya'ni yonida bir mablag'mi biror nima. Faqolu taraka dinaroin. 2 dinor qoldiribdi deyishdi. Faqolan Nabiy sallallohu alayhi vasallam kayyatan dedilar.
bu ikkita qizdirilgan bosilgan dinor dedilar. Ya'ni nima uchun bunday dedilar? Ikkita dinor ikkita qizdirilgan utuk bo'ladi dedilar-da ya'ni. Chunki qulni topgan puli kimniki degandik? Xojasiniki. Bu hozir o'zida nima qilyapti bu 2 dinor? Hop, ana shuning uchun Rasululloh uni g'ulul deganlar-da hozir buni. G'ulul. G'ulul bu ya'ni insonga ash azob bo'ladi. Ikkita kuydirib bosiladi bu dinoringa deganlar ya'ni. Bu bilan o'sha ishora qilganlar, bu qullar ya'ni xojasiga haqqini ado qilishi kerak, tamom suratda ya'ni. 877-chi hadis. Qala al-imamu Muhammad ibn Hibban rahimahulloh kama fil ihsan. أخبرنا الفريابي قال حدثنا علي بن حجر السعدي قال حدثنا علي بن مسهن عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله المسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن الآخرون والأولون يوم القيامة قال ده مخياني في حديثة الدنيا ده آخر قلارمز قيامة ده أول قلارمز يعني برنش قلوب رسول الله أمة تخصف طبق لأنه برنش قلوب كشن أمة جنة كراد وإن الأكثرين هم الأسفلون إلا من قال هكذا وهكذا albatta moli ko'plar ular eng pastlardir. Kimni qanchalik moli ko'p bo'lsa, shunchalik orqada qoladi qiyomatda. Hammadan orqada qoladi. Illo kim mana bunday qilgan bo'lsa, o'ngiga, chapiga, orqasiga, oldiga va yahsi bisawbihi va kiyimi bilan hovuchlab bergan bo'lsa. Ya'ni bunda qilib ko'rsatib berganlar Rasululloh. Illo kim bunday qilib sochgan bo'lsa, ya'ni moli ko'p, shunday sochib nafaqa qilgan. Sadaqa qilgan. Ana shu kiyim bilan sochgan kerak, etagi bilan. Ana shunaqa qilib sadaqa qilgan moldorlargina ular ko'tarilgan baland darajada bo'ladilar yoki ularning hisob-kitobi tez bo'ladi. Bo'lmasam, qanchalik ko'p yetsa, shunchalik orqaga ketadi. Hisob-kitobi ham o'zi ham. 878-chi hadis. Qol Abu Davud rahimahulloh haddasana Nasr ibn Ali ibn Akhbarana Abu Ahmad an Ba Isroil an Abi Ishaq an Abdurrahman ibn Yazid an Abdullah qol أقرأني رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أنا الرزاق ذو القوة المتين ما نشو آيات رسول الله منك وقتر للأرض يعني. أقرأني لكن 879 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا يحيى بن آدم حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد هممت أن آمر رجلا فيصلي بالناس ثم آمر بإناس لا يصلون معنا فتحرق عليهم بيوتهم رسول الله aytlar ki men istadim ki shu bir kishiga buyursam odamlarga namoz o'qisa men to odamga aytsam imom bo'tsa odamlarga namoz o'qisa men orqadan qarab tursam kim keladi kim kelmaydi jamoatga keyin boshqa bir insonlarga buyursam biz bilan namoz o'qmaydigan insonlarni buyursak-da borib fatuharraq alayhim buyutuhum uylari yoqib yuborilsa shular jamoatga qatnashmagan insonlar mana bu jamoatni vojib deganlarda deyilgan. Chunki uyni yoqib yuborish unaqangi mustahab ishga bo'lmaydi. Masalan, Rasululloh musvak ishlatmasangiz uydan yoqib yuborsam demaganlar. Yoki boshqa narsalarda sunnatlarni tarif qilsanglar, masalan, uyni yoqib yuborsam demaganlar. Bu bir vojib ishga bo'ladi, ya'ni uyni yoqib yuborsam degan gap. Nima uchun yoqmadilar? Uni hadisda boshqa hadisda illatni aytganlar. Laula nisa wal atfal deganlar. Shu bolalar bor uyda, ayollar bor. Masalan, yoqib yubordim bor, uy bilan deganlar. 880-chi hadis. Qala al-Hakim rahimahullah haddathana Abu al-Abbas Muhammad ibn Yaqub haddathana Abu Bakr ta Bakr ibn Khutayba al-Qadi bi Misr. Haddathana Safwan ibn Isa haddathana al-Haris ibn Abdurrahman ibn Abi Zubabin al-Mujahid an Abdullah ibn Sahbura ta qala ghadawtu ma Abdullah Mas'ud min Mina ila Arafa. Abdullah Mas'ud bilan Minodan Arafaga bordik deyapti. Hajda ya'ni. Minodan Arafaga ketdik. Abdullah rajulan adam qoramtir kishi edi. Abdulloh Mas'ud ya'ni lahu dafiratan. Dafira deganligi ikkita kokili sochdi ya'ni. Sochni urib qo'yganda ya'ni. Alayhi mashatu ahli al-badiya. U kishida badiya ahlining hay'ati bor edi. Mashat degani hay'ati, ko'rinishi. Badiya ahli degani haligi badaviy arabiylar bor-ku. Ana shu arabiylarga o'xshab ketardi deydi. Ko'rinishi ham, kishini yurish turishi ham va kana yulabbi u kishi talbiya aytib yurgandi Arafada ham balki Minoda ham hamma joyda talbiya aytib yurgandi ya'ni labbayk allohumma labbayk fajdama alayhi urfun min urfin nas urf degani safala degani betayin odamlar haligi o'sha haqiqiy arabiylar urf degani shunaqa arabiylardan bir arabiylar u kishining oldiga jamlandida aytishdiki ey arabiy deyishdi u kishi ham arabiy deb o'ylashyaptida bu joy bu kun talbiya aytiladigan kun emas bu dedi ular aytganki haligi Arafada talbiya etmaydi deganda
Bu takbir edilirken ki Allahu ekber Allahu ekber takbir etti işte. Kala fe inde zalike iltifata ileyye. Şübeyt menge karadı yaptı. Abdullah Mesud da yaptı da yani. Menge karadı da fe kala cahilin nasu am nasu. Adamlar cahil buldu mu yok ki unuttu mu diyaptı. Yani yukarıda dedi ki talbiye edilmedi diyenliklerinin de yani. Eti yaptı ki bana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah da Allah ve lezi ba'si Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem bilhaq Muhammed Aleyhisselam'ın hakkı bilen cüretken zat ki kasem ki min Resulullah bilen çıkan ben min odan Arafa gel talbiyeni terkime geldiler ta taş atıkın kadar yani taş atış o Arafa'dan hem kim buladı da kurbalı hükümde buladı ama o Arafa'da batarikalı ayetlerdi yani yaptı yani illa en yakliteha bi tekbir doğru tekbir bilen arlaştırıp ayetse yeterdi ya ki tahlil bilen tahlil yani la ilahe illallah de ki labbeyk Allahümme dekin tekbir ayetme ya ki talbiye ayetme deme geldi bakışıda yani Arabiler aklı uygulamıştı. Bu yani o bitti. Musnad-ı Abdillah'ın Muğaffal radıyallahu anh 881. hadis Kala l-imamu Ahmet rahimahullah Haddesena Affan Kala haddesena Sabit ibn Yazid Abu Zeyd Kala haddesena Asimun el-Ahval An Fuzayl ibn Zeydin el-Rakkaşi Ve kad gaza Seb'a gazavatin Fi imrati Umar ibn Hattab radıyallahu ta'ala anh Mana o adam şey Umar Razıhanov'un davrida Fuzayl ibn Zeyd degan adam. 7 ta g'azot qilgan ekan. Annahu ata Abdulloh Mug'affal, ana shu tobiin Abdulloh Mug'affalning oldiga keldi. Faqol aytki, "Akhbirni bima harramulloh alayna min hada sharob." Mana u ichimliklardan Alloh bizga nimalarni harom qilgan, menga ayting dedi, ichimliklardan. Faqol al-xamr. Abdulloh Mug'affal aytki, "Xamrni harom qilgan." Qola yuqoridagi haligi odam aytki, Fuzayl ibn Zeyd al-Raqqashi. Hada fil Qur'an. Bu Qur'onda ham bor dedi. Qur'ondagi innamal khamru wal maysir degan oyat bu xamir haromligi Qur'onda ham bor dedi. Ya'ni bu bilan hadislardan ayting bizga demoqchi bo'lganda, xamirni haqidagi haromligi haqidagi hadislardan ayting ekan. Shuning uchun aytayaptiki, mana bu yerda endi Abdulloh Mug'affal afala uhaddithu dedi mana. Senga hadis aytib beraman. Semiyyatü Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işitti. Bada'a bil islami av bir risaleti. Bada'a bil ismi av bir risaleti. İsmi ya ki risaleti birinci kıldı. Yani o şey kıl yaptı, kayısına etken. Muhammed Resulullah diyen mi ya ki Resulullah Muhammed diyen mi? Şey kıldı şimdi. Kale şer'i inni iktefeytu. Şimdi her iki kişi etti ki Abdullah Mugaffal geyti yaptı yani. Menin şeriatım bu, men kifayelendim dedi. Yani menin şeriatım kifayelenemem Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demesen yem demokçı da yani. Ben hadiste etsin kifayelenemem demokçı yani. Bu şeriatım diye yaptı. Kala ki yine ayeti bir dahliki sahabi Abdullah Mugaffal Neha ani dubba Resulullah dubba'dan kaytar geldiler. Dubba aşkava'dan kılıngen iriş. Kadiden kılıngen iriş. Aşın dubba deyilerdi. Ana şundan kaytardılar. Ve hantamdan kaytardılar. Hantam bu adlı miş tahtadan yasalıydıken. Nakirden hem kaytardılar. Nakir degenliği hurmanın poyasını, kündesini yunup içini kavayı kılıp kuzey yasaydı. Hurmanın poyasından. Ana şu nakir deyilerdi. Bundan hem kaytardılar. Ve mukayyerden hem kaytardılar. Mukayyer degenliği bir şu kuzeye tahtadan ya ki boşkanasından yasaydı da onu hem onge kayı sürerdi. Karasaks. Karasaks sürüp haligini su tökülmeyen kılıp katırardı da ana şunu mukayyer deyilerdi. Bana şuna kengi kuzelerden kaytardılar. Yani numarasından kaytardı bunu. Hazbu hamur hakkında soruyor. Şu kuzelerde nabi saklaştan kaytar geldiler. Kuzeye hurmanı sop koyuşken de suge su salıp nabi saklaşken. Yani o nabiz buna kengi edişlerde içinde tursa bu hava kırmayan hammasi qattiq idishlar og'ziga yopilgan tezda xamirga aylanib ochib qo'ygan xurmalar ya'ni vinoga aylanib qo'ygan. Endi uni ko'p vino deb o'ylamasdan odamlar ichib qo'yavergan. Nabiz bu deb o'ylab. Ana shuning uchun Rasululloh mana shu idishlarni qilmanglar shu nabizlarni deganlar. Boshqa idishlarda qiling. Masalan teridan qilingan idishda havo kiradigan terishda yoki idishdan shunaqa idishlarda qilinglar deganlar. Qala mal hantam nima bu hantam dedi. Qala al ahdaru wal abyadu dedi. Yashil oq bo'ladi dedi. Ya'ni shunaqa ranglarda bo'lgan haligi ko'zalar, hantam ko'zalari.
قال ما المقير dedi. قال ما لطخ بالقار. قار bilan shuvalgan narsa. Hop, qor u shu yuqoridagi hali qora saqich yoki shunga o'xshagan narsa bilan shuvalgan buchkalar. Minziqqin avg'oyri, buchkashmi o'xshagan narsalar deyapti ya'ni. Qola fantalaqtu ila suq, bozorga bordimda shunda fashtaraytu aqiqatan. Yuqoridagi roviy aytibdi-da, bir aqiqa sotib oldim. Aqiqa deganligi teridan tikilgan. Ya'ni Rasululloh yuqorida qaytardilar-ku. Qaytarganlardan keyin yuqoridagi idishlardan bu sahobiy Abdullah Muhaffal bozorga borganda teridan tikilgan bitta idish sotib olgan. Nabiz qilish uchun. Aqiqa degani teridan tikilgan idish. Nima uchun teridan tikilgan idishda qissa bo'ladi? Chunki unga havo kiradi. Birinchidan. Ikkinchidan agar achib qolsa, achigandan keyin hariga ishadida teridan tikilgan narsada bilinadi. Selofandek narsa bo'ladi-ku, ishib hariga biqib qoladi-da, shunda bilinadi, bu achib qopti degani ya'ni. Ana shu uchun endi teridan tikilgan idish sotib oldim. Famazalat muallaqatan fi bayti. Mana haligacha uyimda osilgan turibdi o'sha idish. Ko'rsatib berdi ya'ni. Hop, lekin bu hukm asli mansux bo'lgan. Ya'ni Rasululloh yuqoridagi idishlarda qilaverishga ijozat berganlar keyinchalik. Islom insonlarda o'rnashgandan keyin ichsa ham ehtiyot bo'lib ichadi endi deganlarda. Shuning uchun keyin mayli. Qilsanglar o'sha idishlarda ham nabiz qilaveringlar deganlar. Shuning uchun hozirgi kunda qilinaveradi. 882-chi hadis. Qala al-Imom an-Nasai rahimahulloh akhbarani Muhammad ibn Abdul A'la qala haddathana Khalid qala haddathana Ash'asu an al-Hasan an Abdullah ibn al-Mughaffal qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تبع جنازة حتى يفرغ منها فله قراطان كم بر جنازدن فارغ بولنگنگی قدر ارگشب بارسه ارتگه اکی قراط عجر بولد یعنی جنازدسی هم قد نشده بار کم کلشکی هم قد نشده اکی قراط عجر قراط بر تاغ دیگن اکی تاغ فا این رجع قبل ان يفرغ منها اگر جنازدن فارغ بولنمستن ترب قید کسه ya'ni janozani o'qiydi-yu qaytadi, ko'nmaydi. Unga bir qirot ajr dedilar. 883-chi hadis. Qala al-Imam Abu Davud rahimahulloh, haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal va al-Hasan ibn Ali qala haddathana Abdurrazzaq qala Ahmad va haddathana Ma'mar akhbarani Ash'as va qala al-Hasan an Ash'as ibn Abdullah an al-Hasan an Abdullah ibn al-Mughaffal qala qala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam la yabulanna ahadukum fi mustahammihi. Biror talaring hammomida bavul qilmasin. Endi hozir hammamiz hammomida bavul qilamiz. Hozirgi kundagi bu sharoitda. Bu hammomida bavul qilmasin deganligi aynan yuvinadigan joyda. Masalan, vannaga bavul qilmasin deganlar. Chunki summa yaqtasilu fi kim o'zi kirib uyga g'usl qiladi yana. Najosat baribir qoladi, tegadi, sachraydi keyin cho'milganda, suv quyganda. قال احمد ثم يتوضا فيه دیگر کیم وش جای تهارت قلاد اوز کرد فاین عامه الوسواس منه وسواس نی همسه شوندن چقاد دیگر حالا گفتم وسواس قلادی یو جنم قلاد یا حالا گفت تهارت یوز مرتق دیگر قلاد وسواس قلاد تو آدم داری وقت ان شو وسواس شوندن کی چقاد دیگر اما وسواس قلاش دیگر ان شوندن کی چقاد 884-chi hadis. Qala Abu Davud rahimahulloh, haddathana Musa ibn Ismoil akhbarana Hammad an Yunus va Humayd an al-Hasan an Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullah sallallohu alayhi wasallam qala inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa. Alloh taolo yumshoqdir, rahimlik ya'ni. Rifqni, yumshoqlikni yaxshi ko'radi. Va yumshoqlikka beradi, qaysarlikka bermagan narsalar. Ya'ni yo'q qaysarlik qilib bir narsalarga erishib bo'lmaydi ya'ni. Yumshoqlik bilan so'rab yoki boshqa bir yumshoq uslubda qilib bir narsalarga erishsa bo'ladi ya'ni. 800 bu Rasululloh siratda edi aslida. Insonlarni muallafatul qulub qilib qalblarini o'zlariga tortganlar va Alloh taolo shaqida va kuntu fazzan g'alizal qalbi lan fazzu min hawlik degan. Agar shunaqangi qaysar qalbi qattiq bo'lganida atrofiga qochib ketgan bo'lishardi. 885-chi hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahulloh, haddathana Ismoil qala akhbarana Yunus an al-Hasan an Abdullah ibn al-Mughaffal qala qala Rasululloh sallallohu alayhi wasallam laula anna al-kilaba ummatun min al-umam la amartu bi qatliha. Itlar ham bir mahluqlardan bir mahluq bo'lmaganda edi, shularni o'ldirib yuborishga buyurgan bo'lardim. Ya'ni ular ham bir jonzot, bir Alloh yaratgan mahluq bo'lmasa o'ldirib yuborardim hammasini dedilar. Aslida buyurganlar ham o'ldirishlikka. Hop, keyin it yo'qolib ketavergan qarasalar. Qayerda it ko'rsa o'ldirishgan. Keyin Rasululloh qo'yinglar, endi itam qirilib ketmasin deganlar ya'ni. Faqtulu endi o'ldirsanglar, o'ldiringlar. Faqtulu minhal aswadal bahim. Itlardan tim qorasini o'ldiringlar deganlar. O'ldirsanglar, tim qorasini o'ldiringlar. Ya'ni chunki u shayton deganlar.
u shayton. Ya'ni shayton deganligi insonlarga shaytondek zarar beradi yoki haqiqatdagi ich suratdagi shayton bo'lishligi ham mumkin va insonlarga zarar beradigan hamma narsa u shayton deyiladi. Shayatinul inso shayatinul jin degandek hayvonlar ichida ham shayton bor shunaqa. Endi bu agar bir it qora bo'lmasa ham, oppoq bo'lsa ham, agar insonlarga zarar berilsa o'ldiraveradi. Hozir bu qorasining zarari aniq bo'lganligi uchun doim o'ldiriladi deganlar. Va yuma qawmin ittakhadhu kalban qaysiki qavm it boqsa, u it ekinni qo'riqlaydigan it ham bo'lmasa, ov qiladigan it ham bo'lmasa, yoki kalbi moshiya, hayvonlarni qo'riqlaydigan cho'ponlarni it. O'shanaqangi it ham bo'lmasa, ana shu uch narsaga ruxsat berilyapti demak. Uyni qo'riqlaydigan it yo'q. Uyni qo'riqlaydigan it yo'q. Madinada ham masalan Rasululloh davrida ham odamlar uyini qo'riqlashga muhtoj bo'lgan, lekin hech kim it boqmagan. Qo'riqlasa, ekinni qo'riqlaydi, hayvonni qo'riqlaydi. Va yoki ov qiladi. Ovchi it bo'ladi. Lekin uyni qo'riqlaydigan it bo'lmaydi. Ana shunaqangi itlardan 3 ta itdan boshqa it boqsa, har kuniga ajridan bir qiyrot kamayadi dedilar. Bir tog' ajr kamayadi ajridan har kuniga. Bir tog' ajr qiladigan odam qani o'zi? Agar bir tog' ajr qilmasa, bir tog' gunohda endi bo'yiga mana. Qala va kunna nu'mar an nusalliya fi marabidil ghanam. Qo'yning qorasida namoz o'qishga buyurilardik. Ya'ni quvringlar, qo'yxonada namoz o'qiringlar. Va la nusalli fi a'tonil ibil. Tuyaning qorasida namoz o'qishda qaytarilardik, o'qimasdik. Tuyaxonada namoz o'qimasdik, chunki u shaytonlardan yaralgan derdilar tuyalar degani. Shaytonlik xislatlari bor degan bu ham. Odam tishlab oladi, bosib oladi, tupuradi ustiga. Ana shu jihatlar bo'lganligi uchun tuyani oldida namoz o'qimaylar deganlar. Lekin qo'y yumshoq hayvon, aziyat bermaydi insonga, shuning uchun qo'ylarni oldida o'qiveringlar deganlar. قال أبو داود حدثنا مسدد أخبرنا يزيد أخبرنا يونس عن الحسن عن عبد الله المغفر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن الكلاب أمة من الأمم لأمرت بقتلها دجلات فاقتلوا منها الأسود البهيم تم خراسان الدريات. قال الإمام النسائي رحمه الله أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى عن عشعث عن الحسن عن عبد الله المغفر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة في أعطان الإبل. Tuyani qorasidan namoz o'qishdan qaytardilar. Yuqoridagi hadis bu ham. Va bu ham shu hadis ekan. Qala Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Sallu fi marabizil g'anam va la tusallu fi a'tonil ibil." Marabizil g'anam o'sha qo'yning qorasida namoz o'qiveringlar. A'tonil ibilda namoz o'qimanglar. Tuyani qorasida. Fa innaha khuliqat min ash-shayatin. Bu tuyalar shaytonlardan yaratilgan dedilar. 886-chi hadis. Qala Imom Ahmad rahimahulloh: "Haddasana Zayd ibn al-Khubab." قال حدثني حسين بن واقد قال حدثني ثابت البناني عن عبد الله بن مغفل المزني قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية رسول الله بلن حديبية درحت تهجده وترغن ديگر يقضي قدر التي قال الله تعالى في القرآن الله قرآن دائتكين حلق درحت يعني لقد رضي الله عن المؤمنين إذي بيونك تحت الشجرة وش درحت وكان يقع من أغصان تلك الشجرة على ظهر رسول الله رسول الله أرقسك haligi daraxt shoxlari tushib turardi. Va Ali ibn Abi Talib, Suhayl ibn Amr Rasulullohdan oldida o'tirgandi. Haligini yozishayotdi, ya'ni sulhdi ya'ni. Shunda Rasululloh Ali roziyallohu anhu ga aytdilar, yoz dedilar. Bismillahirrohmanirrohim. Suhayl qo'lda tutdi Ali. Aytdiki, biz Bismillahirrohmanirrohim degan gapni bilmaymiz dedi. Suhayl ibn Amr mushriklar tomonidan kelgan bo'lganda sulhdi yozgan. Biz unaqa Bismillahirrohmanirrohim degan gapni bilmaymiz. Uktub fi qadiyatina ma na'rif. Bu ishimizda o'zimiz bilgan gapni yozdi. Ya'ni o'zimiz bilgandagi gap bilan yoz, o'zing dindagi yozmas. Qol masalan uktub bismikallohmi dedilar. Mana johilonasida ham bo'lganda lekin shu gapni. Endi hozirgi kundagi shuning uchun odamlar johildan battar bo'lib ketgan. Latta johildik, johiliyat davridik. Hozir qani bismillah deb boshlanishdi masalan odamlarda ichida bunaqa gaplar. Bismikallohmi deganligi ham yo'q hatto. Fakataba shunday deb yozdi bismikallohumma deb hada ma salaha alayhi muhammadun rasululloh ahli makka sallallohu alayhi vasallam mana muhammad rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ahli makkaga qilgan sulhi deb yozdi. Shunda Suhayl ibn Amr yana qo'ldan tutdi, aytdiki biz senga zulm qilgan bo'lamiz agar sen Allohning rasuli bo'lsang. Ya'ni Allohning rasuli deb yozma dedi. O'zimizni masalamizni o'zimiz bilgan gapni yoz dedi. Rasululloh mayli dedilar. Uktub hada ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah yozdi. Haqiqatda Muhammad ibn Abdullah Rasululloh ibn Abdul Muttolib. Bu hozir yozilmaganligi bilan Rasululloh risolatdan o'chib ketmaydi ya'ni. Haligi ibn Abbos shunaqa javob berdi-yu xavojlarga. Nimaga Ali o'zini o'chirdi Amirul mu'minin degan desa. Va ana Rasululloh dedilar. Ya'ni men shunday ham Alloh rasuliman dedi.
yazsın yazmasın şunda ama Allah Resulü. Yani buna kadar nasıl kub yani müşrik kafir bilen şuna hangi münazara kıyende tartışkende ya ki başka kıyende Müslüman adam şu pat gitmesliği gerek. Mayda şu da şuna gaplar yani. Şuna gaplar ki madem ki dinde vacihi bulsa kafir giyon birisliği gerek. Yani. Eğer dinde şunu vacihi bulsa kafir giyon birisliği gerek. Mesela İbrahim Aleyhisselam kısası da haliki ilahlıkta dava kıyken adam İbrahim Aleyhisselam ki ana uhyu umid dedi. Men öldüremem, diriltiremem. İbrahim Aleyhisselam kanaka öldüresen, diriltiresen dese nima dedi? İki de adamı alıp geldi birini öldürdü. Öldürdün mü dedi hadi. İkincisi alıp geldi de öldüremem koy vardı. Tırıltırdın mı dedi. Aslında öldürgen yok, tırıltırgen yok. Onu öldürgen değil, öldürdü adam. Öldürgen yok onu. Ha, tırıltırgenliği bulsa öldürme geldiğini tırıltırdım dedi normal yaptı. Şimdi İbrahim Aleyhisselam bu işin öldürüş hemmez, tırıltırış hemmez dese bular dedi. İkin peçek ilacı atmadı bulan yani. Yan bir dünge. Mayın dedi. Sen etken çeleyken bulsun. Fe inna Allah yati bi şemsi min el meşriki fe ati biha min el mağribi. Mana endi buna qasini ko'rqan dedi. Alloh quyoshni mashriqdan chiqaradi. Sen agar iloh bo'lsang, mag'ribdan chiqarsan, to'g'ri quyosh dedi. Tabu hitalladi kafar. Kofir jim bo'ldi shunda. Mana shunaqa bo'ladi. Aslida u darajada yani mayda chuda narsadan pashaklashish musulmonning ishi emas. Fakataba fa bayna nahnu kadalik shunaqa bo'lib turganimizda ihraja alayna salasuna. 30 ta yosh kishi bizga qarab kelishdi deb qurollar bilan. Mushriklar tomonidan kelgan. Fasaru fi wujuhina yuzimizga qo'zg'aldi keldilar to'pining qildi. Rasululloh alayhi duoibat qildilar, Alloh hammasini ko'zlarini ko'rsatib qo'ydi. 30 tasi hujum qilmoqchi bo'lib kelyapti. Faqadimna ilayhim fa aqadnahum. Ularni olib kelganda ushladik ularni. Shunda Rasululloh sallam aytdilar, "Hal ji'tum fi ahdi ahadin aw hal ja'ala lakum ahadun amana?" Biror kishining ahdida keldinglarmi yoki biror kishi sizlarga omonlik berdimi dedilar. Ya'ni bir sulhga kiradimikan yo'qmikan bularni ko'rmoqchi bo'lganlardir Rasululloh. Shunda ular yo'q deyishdi. Shunda ularni qo'yib yubordilar, boringlar deganda. Fanzalalloh azza jalla oyat tushirdi. Huval va huval ladzi kaffa aydiyahum anku. U zot ularning qo'lini sizlardan tiyib qo'ydi. Ana yursaman deganda. Va aydiyakum anhum. Sizlarning qo'llaringizni ulardan tiyib qo'ydi Makkaning o'rtasida mana. Min ba'di an azfarakum alayhim. Sizlarni ularga ustun qilgandan keyin. Tushib olishdi hozir. وكان الله بما تعملون بصيرا قال ابو عبد الرحمن عبد الله بن احمد قال حماد بن سلامه في هذا الحديث عن سعد بن انس قال حسن الواقدي عن عبد الله بن مغفر وهذا هو الصواب عندي ان شاء الله تعالى هذا حديث حسن مسند عبد الله ابن ام مكتوم عبد الله بن ام مكتوم رسول الله تعالى معزلر يعني 887 حديث قال إمام أحمد رحمه الله حدثنا عبد الصمد حدثنا عبد العزيز يعني ابن مسلم حدثنا الحسين عن عبد الله بن شداد بن الهاد عن ابن مكتوم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى المسجد فرأى في القوم رقة رسول الله مسجد كيلب قوم دا بر كملك نكردلر رقة يعني كملك قلة يعني جماعة كم كيسلر شندا هاري حديث يتكلم بخاري دخول قال جند إني لا أهم أن أجعل للناس إماما musulat to'g'ri shekilli yuqorida ham men bir istaymanki insonlarga bir imom qilsam dedilar. Ahammu degani shu istayman degani. Keyin chiqib ketsam o'zim. Biror insonga qodir bo'lsam namozdan qodir bo'lib qolib ketayotgan insonlarga, uyda o'tirganlarga albatta shuni ustiga yoqorsam dedilar. Faqola ibn Maktum shunday aytdiki, "Ya Rasululloh, mening uyim bilan masjid o'rtasida hurmalar, daraxtlar bor agar shakarizorlar. Wala aqdiru ala qaidin kulla sa'a. Hamma vaqtdan men yetakchiga qodirmasman. Ko'z ko'r bo'lganmi bu kishini? Hamma vaqtdan yetalab keladigan odam topmayman. Yo'ldagi daraxtlarga shalishaman. Ayasa'uni an usolliya fi bayti. Uyimda namoz o'qisam bo'ladimi menga dedilar. Qala atasma'u al-iqoma? Iqomani istasanmi dedilar. Ha dedi. Qala fatiha. Unda kelgin dedilar. Mana ko'rgan ijrat bilmayaptilar. Shalishaman deyapti bo'lsam, yiqilaman deyapti. Mana bu ham vojibligiga dalolat. Endi shu hadisdan ham ba'zi vojib emasligiga dalolmoqchi bo'lgan. Haligi yuqorida aytdik-ku, "Xuduna ala zahada latla" deganda shu doim hamma narsani eng bir pastini olaman deydigan odamlar bo'ladi-da. Shuna qilib qaydan dalolmoqchi bo'lishgan? Hozir Rasululloh aytayaptilar-ki, shu bitta imom qilsam-da chiqib ketsam borib odamlarni uyini yoqaman deb. A vojib bo'lganda Rasululloh chiqib ketmasdi deydi. Hadis nimaga aytilyapti? Ular nimaga dalil izlamoqchi bo'lyapti-da? Hozir Rasululloh o'sha vojibni ta'kidlash uchun chiqib ketyaptilar. Demak, Rasululloh haqida bu yanada vojib bu ya'ni. Vojib ta'kidlash uchun chiqib ketishlikda Rasululloh chiqib ketdi deganligi vojib emas ekan degani emas. Yoki mana ko'rga ijozat bermayaptilar bu yerda.
مسند عبد الله ابن يزيد الخطمي رضي الله عنه 888 حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا الحسن بن علي أخبرنا يحيى بن إسحاق السيلحيني أخبرنا حماد بن سلمة عن أبي جعفر الخطمي عن محمد بن كعب عن عبد الله الخطمي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يستودع الجيش قال أستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar bir jayish bilan vidolashmoqchi bo'lsalar, ya'ni ketishdi haligi jayish jangga, ular bilan shunday deb vidolashar ekanlar, Allohga topshirdim sizlarni, dinlaringni ham, omonatlaringni ham va ishlaringning xotimasini ham deb vidolashar ekanlar. 889-chi hadis. Qala al-Imam Abu Bakr ibn Abi Shaybah rahimahulloh fil musannaf. Haddasana Muhammad ibn Bishr, haddasana Abdul Jabbar ibn Abbas an Adi ibn Sabit an Abdullah ibn Yazid an an-Nabiy sallallohu alayhi vasallam qala kullu ma'rufin sadaqa dedilar. Hamma ma'rufni qilish sadaqa. Har qanday bir yaxshilik qilishlik sadaqa dedilar. Musnad Abdurrahman ibn Abza radhiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Abza. 890-chi hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah haddathana Muhammad ibn Ja'far haddathana Shu'ba an Salamah ibn Kuhaylin wa زبيد الإيامي عن زر عن ابن عبد الرحمن ابن أبزة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقرأ في الوتر رسول الله وتر ده سبح اسم ربك الأعلى برنج ركعتك وقرد لر قل يا أيها الكافرون إكين ركعتك وقرد لر قل هو الله أحد وشوش ركعتك وقرد لر أجر سلام بيسلر وتر ده أيترد لر سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس ده أواز لرنا شبلن كترب أيترد لر جايز نقصنا أيت الاستيكي وتر ده كإيمان الدعوانية. وقال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة وحجاج قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن زرارة قال حجاج في حديثه قال سمعت زرارة عن عبد الرحمن بن أبزة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يوتر بسبح اسم ربك الأعلى. همش حديث بنوز همش حديث كان بسبح اسم ربك الأعلى قل يا أيها الكافرون قل هو الله أحد أخذ له سلام بيسلا سبحان الملك الخدوس دب وزنون قلب وشمرتا يترد له شوزب يعني. 891 حديث. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان حدثنا سلمة بن كهيل عن زر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في الفجر فترك آية. رسول الله بامدادتا نماز وقب بر آياتنا قلدر كتلار نماز در شب قلدر در نماز وقبو قلنا كين أفي القوم أبي بن كعب قوم نجد أبي بن كعب يوقمد در Ubay ibn Ka'b. Shunda Ubay aytdiki, ya Rasululloh, musihat ayatu kaza va kaza au nusitaha. Falon oyat mansukh bo'ldimi Qur'ondan yoki siz unutib qo'ydingizmi dedi. Qala nusituha dedi. Unutib qo'yibman, ya'ni aytmadingmi deganlarda. Bu Ubayga katta bir sharaf, ya'ni hozir Rasululloh qavmda ichida demak eng qori Ubay deb itirof etganlarda buni aslida aytdilar, ya'ni Ubaydan Qur'on o'rganishlik degani. مسند عبد الرحمن بن حسن رضي الله عنه 892 حديث. قال أبو داود رحمه الله حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بن زياد حدثنا الأعمش عن زيد بن وهب عن عبد الرحمن بن حسن قال انطلقت أنا وعمر بن العاص إلى النبي صلى الله عليه وسلم من وعمر بن العاص پیغمبر مزعولي كتك فخرج ومعه درقا. شنو رسول الله چخب كده لأنه shu bilan birga daroqa bor edi. Daroqa deganligi qalqon deydi-yu, turs. O'sha qalqon bilan chiqib keldilar-da, summasta tarobiha, keyin haligi qalqon bilan sutra qilib qo'ydilar-da, qalqonni to'sib, summa bala bavul qildilar, orqasiga o'tib ishani. Haligini to'siqqa devor qilib qo'ydilar-da qalqonni. Faqunna biz shuni o'zimizga o'zimiz aytdik, unzuru ilay qaraylar Rasulullohga dedik. Yabulu kama tabulul mar'a. O'tir bavul qilayotgan bo'lganlarda ayollar bavul qilgandek bavul qilyaptilar dedik. Ya'ni ajablanishgan. Nimaga bunday qilib? Ularda demak odat bo'lgan tik turib bavul qilish, ya'ni o'tir bavul qilayotganligiga ajablanishgan. Fasami azalik. Shunda eshitib qoldilar buni. Faqala aytlarki, alam ta'lamu bilmaysizlarmi ma laqiya sahibu bani Isroil. Bani Isroilning sohibi nimalarga yo'liqqanligini dedilar. U nima bo'lgan bani Isroil sohibi? Kanu ida asabahumul bavul qata'u ma asabahu al-bawl min. Ular qayerlarga bavul tegsa, bavul tegan joylarini qirqib tashardi. Hattoki ba'zilar mo'ayotgan kiyim bo'lsa ham, badan bo'lsa ham degan.
qirqib tashlab baul tegan joyini, unaqa bizdagidek yuvib tashlash yo'q edi, ya'ni shu darajada og'ritda baulni hukmi, ya'ni Alloh ummatga yengillik berdi. Ya'ni fanahahu, keyin haligi Bani Isroilning sohibi dedilaru, Bani Isroilda bitta odam odamlarni qaytargan, endi qilib qiynab nima qilasizlar o'zlaring deganda, ya'ni yuvib ham qo'yaveringlar degan, qaytargan. Fa'uziba fi qabri, shuning uchun qabrida azoblangan u. Haligi u odamlarga haligi baulni qirqmanglar deganda, xolos u haligi baulni tegirgan yo'q edi o'zi ham, shunchaki qirqmanglar deganligi uchun azoblangan. Shuning uchun shuni bilmaysizlarmi nima bo'lganligini deyaptilarda, odam mana shunaqangi baulidan saqlanishligi uchun, qabrida azoblanmasligi uchun o'tirib baul qilish kerak va to'silib baul qilish kerak deganlar. Ya'ni buni boshqa bir hadisda deganlar, ittaqu azab al-qabr deganlar, qabr azobidan saqlaninglar deb o'sha aksari o'shani bauldan bo'lishligini bildirganlar. Musnadu Abdurrahman ibn Xonbashi Tamimiy radhiyallohu anhu. 893 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا سيار بن حاتم أبو سلمة العنزي قال حدثنا جعفر يعني ابن سليمان قال حدثنا أبو التياح قال قلت لعبد الرحمن بن خنبش التميمي وكان كبيرا كتك شيد دياب أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله كي يتكمس حدد قال قلت كيف صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة كادته الشياطين شيطان لر رسول الله كي نيرين قيان كي جدر رسول الله ما قيان لر shaytonlar to'dalanib rasululloh sallamga aziyat bermoqchi bo'lishgan. O'shanda rasululloh nimalar qilganlar deyapti. Qala inna shayatina tahaddarat tilka layla ala rasulillah. O'sha kecha shaytonlar rasulullohga tushib kelgandi, tahaddarat degan. Min al-audiyati wash-shi'ab, vodiylar, daralardan tushib kelishdi. Wa fihim shaytonun biyadihi shu'latun narin. Ularda ichida bir shayton bor edi, qo'lida bir olov shu'lasi bor edi. U bilan rasulullohning yuzini yoqmoqchi bo'ldi. Kelib yuzlariga sitorgan rasululloh. فهبت إليه جبريل جبريل رسول الله تعالى تشتو ده فقال يا محمد قل دده ايتين دده رسول الله نمان ايتين دده اند جبريل وزو بر اولارده وزو ايفلسه بولارده جبريل وزيهم شيطان لارده همه قوه ورسه اند منا بيده رسول الله بر تعلم بير يبدي يعني شو تعلم بر وزو فعل بلا انسان بوسر دي يبدي يعني نمان ايتين دده قال قل دده اعوذ بكلمات الله التام معان شدو ونقيم الله نين تمامي كلمالار بلا تنقتل ايمان min sharri ma xalaq, yaratgan narsalarning barchasining yomonligidan. Va zaroa va baroa, chiqargan va paydo qilgan, zaroa degani chiqargan, baroa shu paydo qilgan hamma narsasining yomonligidan panoh tilayman. Va min sharri ma yanzilu minas sama, va samodan tushadigan barcha narsalarning yomonligidan panoh tilayman. Va min sharri kulli toriqin, va har bir toriqning yomonligidan. Toriq degani shu bir xabar qiluvchi degani, kechasi kelib masalan o'ziga eshigi saqlatib bir kishi bir narsani xabar qiladi. Ana shunda tariq deyiladi. Chiquvchi degani keluvchi degani. Har bir keluvchi chiquvchilarning yomonligidan ham illo yaxshilikni keltiradigan keltiruvchining yomon yaxshiligidan boshqa barcha keltiradigan kishilarning keltiruvchi yomonliklaridan panoh tilayman. Ya Rahman dedilar. Qala fatofiat naruhum. Shu duoni qilganlarida harika shaytonlarning olovi o'chib qoldi. Va hazamahulloh tabaraka va taala. Alloh taolo ularni mag'lub qildi. Bu yog'i shu sinotiga tegishli gap. Ba'zi mana kir. Hadis sinov darhim gaplar bor ekan, lekin u yolg'iz yuqoridagi Sayyor degan kishida ixtilof bor ekan. Yuqoridagi roviy Imom Ahmad aytdi va haddasana Sayyor ibn Hatim. Lekin u Sayyorga afvon mutobaqa qilyapti. Pastda shuning uchun hadis inshaalloh sahih deb yozilgan.